Assalomu alaykum, Hayron o'z kanaliga xush kelibsiz. E'tiboringizga foydali maslahatlar taqdim etishda davom etamiz. Bugun biz sizlar bilan anor haqida gaplashamiz. Anor, Hazrati Ali roziyallohu anhu, Allohning nuri anor yeganlarning qalbidadir deganlar. Biologik jarayonlarni tezlashtirishda samarali. Hazm tizimidagi barcha buzilishlarni tuzatadi. Qonni tozalaydi, yurak quvvatsizligi, o'pka kasalliklari, ichki yaralar, nifos, safro kosasi, o't pufagi bezovtalanishi, qusish, gemoroy, husnbuzar va uchqularda ishlatiladi. Anor suvi, asal aralashmasi hazmni quvvatlantiradi. Anor po'stining yashili siydikni ko'paytiradi. Nordon anor yallig'lanishlar va diabetga, shirini esa tomoq va ko'krak kasalliklariga davo. Anor harorat bilan bog'liq kasalliklarga shifo. Urug'lari va ichining po'stloqlari bilan yeyish ich qochishining oldini oladi. Oshqozonni tozalaydi. Mavsumida ichilgan anor suvi terini tozalaydi va porlatadi. Urug'siz anor va toza anor suvi ichni qotiradi. Shuning uchun anor suvi ichayotganda kuniga 1-2 marta uzum yoki anjir yeyish kerak. Anor posti ich ketishini kesishda va gijja tushirishda dori sifatida ishlatiladi. Anorning tashqi posti quritilib, tuyiladi. Ertalab va kechqurun 1 choy qoshig'i suv bilan uyitiladi. Ich ketishini to'xtatadi, gijjalarni tushiradi. Chalvirab qolgan oshqozonni normal holatga keltiradi. 4-5 kun urug'lari bilan anor yeyish buyrak qurtlarini tushiradi. Ich ketishini to'xtatadi va ichaklardagi yaralarni yopadi. 1 osh qoshiq qovurilib maydalangan guruch 400 gram suv bilan aralashtiriladi. 1 osh qoshiq maydalab kesilgan anor po'stlog'i qo'shilib qaynatiladi va har kuni 100 gramdan 4 marta ichiladi yoki klizma qilinadi. Ich ketishini to'xtatadi, oshqozon va ichak yaralarini yopadi. Anor urug'lari quritilib tuyiladi. Kuniga 2 marta bir necha choy qoshig'i suv bilan ichiladi. Nordon anor suvi husnbuzar va uchqularga suriladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanali faqat sizlar uchun. Kanaldan uzoqlashmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.